Prezident teleradio majmuasining Solnomadan kelajakka Respublika kinolektoriyasi mamlakat aholisini hujjatli filmlar bilan tanishtirishda davom etmoqda. Navbatdagi tadbir Jezqazg'anda bo'lib o'tdi. Dasturga 4 ta film kiritildi. Dastlab Orol filmi qo'yildi. U dengiz tarixi va umrini baliq ovlashga bag'ishlagan Kuntug'an Turg'unbayev haqida hikoya qiladi. Shuningdek, davlat rahbari Qosim-Jo'mart To'qayevning 2025-yil dekabr oyida Yaponiyaga tashrifiga bag'ishlangan Baquvvat hamkor lentasi taqdim etildi. Tomoshabinlarga ko'ra filmlar muhim voqealar va Qozog'iston tarixiga yangicha qarashga yordam beradi. Ikkinchi kuni jezqazg'anliklar Yo'lbars taygadan dashtga va Ont filmlarini tomosha qiladi. Orolning taqdirini, ondagi odamlarning taqdirini. Menga ayniqsa Orol haqidagi film yoqdi. Unda dengiz taqdiri, mintaqada yashovchi odamlar hayoti ochib berildi. Bitta baliqchining hikoyasi mahalliy aholining murakkab taqdirini aks ettirdi. Darhaqiqat, aytish mumkinki, Orolning taqdiri, uni tiklash, bu butun dunyo taqdiri. Bu bugun ko'tarilayotgan juda muhim mavzu. Ko'tarilib o'tgan ko'kikesdi mas'uliyat taqrib